Judayam ko'pchilik nimadir qidirib yuradi, topolmaydi, lekin aynan shu yerda bor. Qayerda deysizmi? Telegramga lokatsiyalarni tashlab qo'yaman, obuna bo'lishdan chiqmasin, kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, YouTube obunachilarimiz. Biza Toshkentda eng katta барахолка ga keldik. То есть bu yerda narxlar juda arzon. Juda arzon, xohlagan narsangizni topasiz. YouTube kanal Toshkent bozori, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kimga nima narsa kerak bo'lsa, xohlagan narsangizni topasiz. Manzili oxirida aytib o'taman. Bitta like bosib qo'ying. Ketdik. Nima kerak bo'lsa, hammasi bor ushbu. Bugun bozor yopiq почти. Shanba, yakshanba kuni zo'r bo'ladi. Man sizlarga zo'r zo'r narsalarni kuzatib qo'yib boraman, то есть ko'rasizlar. O'zimga javob beraman. Mana bu joyda biza. Mana zo'r ko'pkar. Ma'nadan bu. Qulog'i sog'. Poyezd ketamizmi? Qo'rqinchli joyga kirdik-da. Kim yotibdi ekan? YouTube'ga qo'yish uchun-da. YouTube odamlar zerikmasin deyman-da. Bu ana Qorbobo, qorqiz bo'lib ishlamoqchi bo'lganlarga. Авторский ровно bo'ldi, bitta olganmiz. Litsom chiqdi deb-a? Ha, litsom chiqdi deb-a? Azizlar, kommentariya yozib qoldiringlar. Biz qayerda, biz hozir qaysi bozorda biz? Bugun shanba, yakshanba kuni, особенно juma, shanba, yakshanba kuni вообще xohlagan narsangizni topasiz, xohlaganni. Xohlagan narsangizni topasiz. Bugun shunaqa kun. Lekin kam narsalar. Nechi pul ekan shu? 500 ming. Oddiy yo'lagansan. YouTube formatga-da. YouTube kuzatuvchilarim, bitta like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz hozir Toshkentdagi eng katta барахолка da biz. Bu yerda xohlagan narsangizni topishingiz mumkin. Xohlagan narsangiz, narxlari вообще arzon. Juda ham ko'pchilik nimadir qidirib yuradi, topolmaydi, lekin aynan shu yerda bor. Qayerda deysizmi? Telegramga lokatsiyalarni tashlab qo'yaman, obuna bo'lish esdan chiqmasin, kuzatishda davom eting. YouTube formatda. Pastda qo'ydim. Pastda.